Assalomu alaykum. Muhim voqealar, muammolar, tanqid va tahlil. Bularning barchasini o'z ichiga olgan yoshlar press klubi yana efirda. Assalomu alaykum. Bugungi kunda qariyb 1.5 million yoshlarimiz o'zlarining eng hayajonli va mas'uliyatli davrlarini boshdan kechirishmoqda. Ya'ni ular oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun test imtihonlaridan o'tishyapti. Xaridlarni navi tarzda o'tkazuvchi bu sinovlar atrofida esa yig'ilib qolgan savollar, munosabatlar bisyor. Ilk bor ochiq maydonlarda tashkil etilgan imtihonlar bu yil o'ziga xos kechmoqda. Fanlar bloki soni qisqarib, 2-tagacha tushdi. 2000 dan ziyod maxsus kameralar orqali yigit-qizlarning xatti-harakatlari kuzatilmoqda. Ammo shularning o'zi jarayonlarning ochiqligini, testlarning adolatli tashkil etilishini ta'minlay olyaptimi? Albatta, ijobiy o'zgarishlar bor bu yil, lekin bugun bular haqida gaplashmaymiz. Biz tanqidiy tahlil yo'lidan borib, muammoli vaziyatlarni muhokama qilamiz. Demak, bugun press klubimizda ushbu masalalarga alohida to'xtalib o'tamiz. Dastlab press klubimizga tashrif buyurgan spikerlar guruhi bilan tanishing. Marhamat. Mirza Akbar Madumarov, O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiyasi Toshkent shahar boshqarma boshlig'i o'rinbosari. Abdulla Xoliqov, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi bosh boshqarmasi boshlig'i. Barno Rajabov, Davlat test markazi bosh boshqarma boshlig'i. Farrux Mahmudov, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash bosh boshqarmasi inspektori. Avvalo, bugungi kunda ko'pchilik abituriyentlar va ularning yaqinlari, ota-onalarini qiziqtirayotgan dastlabki savol bilan murojaat qilsak, nimaga Davlat test markazining ishonch telefonlariga bir urinishning o'zida tushish qiyin? Ko'pincha bir necha marotaba harakat qilishga to'g'ri keladi, balkim kunlar ham ketishi mumkin. Buni amalda sinab ko'rishimizning iloji bormi? Dastlab mana shu ishonch telefoni yuzasidan savollarimizga javob olmoqchimiz. Marhamat. Bugun uchun ishonch telefonimiz bugun ishlamayapti. İşlemeyapti degan fikr noto'g'ri. Bu bizda hozir oliy ta'lim muassasalaridan ham xodimlarni jalb qilgan holda call centerga xodimlarni qo'yganmiz. O'sha yerda ular ertalab soat 8 dan to 16:00 gacha javob berishyapti. Endi hozirgi holat bo'yicha bunga o'rganish kerak bo'ladi. Balki mana shu call centerlarda xodimlar yetishmayotgandir, chunki hozir biz bilamizki, hamma qo'ng'iroq qilishadi va men o'zim shaxsan kuni kecha ushbu dasturni tayyorlashdan oldin kamida bir 5-6 marotaba urinib ko'rdim, javob bo'lmadi va bugun shu narsani tekshirib ko'rish uchun yana qo'ng'iroq qildik. Sizni oldingizda, yana biz aldagan bo'lib qolmaylik degan maqsadda. Qanday muammoli holat bor ichkarida, shu maqsadda so'rayapmiz. Bu yerda test markazida bugungi kunda birorta odam yo'qki, test jarayoniga jalb qilinmagan. 100% hammasi test jarayoni bilan band. Demak, agar bir qismi o'sha kelgan javoblarni tekshirish, natijalarni ertasi kunga chiqarish bilan, keyingi kunlarga test materiallarini tayyorlash bilan, nazorat qilish bilan band. Shu sababli, demak, call centerdagi xodimlarni yana mas'uliyatini oshirish kerak deb o'ylayman. Hozirgi qo'ng'iroqdan ham albatta bu test markazida call center ishlamayapti degandek xulosa bo'lib qolyapti. Aslida unday emas. Biz buni borib yana joyida o'rganish qilasiz, to'g'rimi? Imtihonga 2 yil kiradiganlar uchun ma'lum miqdordagi yig'im joriy qilindi, xabaringiz bor? Bizni o'tgan yilgi ko'rsatuvimizda shaxsan Davlat test markazi rahbari Majid Karimov ishtirok etganlar va bundan tushadigan mablag'lar, ya'ni ma'lum bir summa Davlat test markazi faoliyatini rivojlantirish uchun sarflanadi. Moddiy texnik bazamizni yaxshilaymiz degan edi. Lekin katta summalar yig'ilsa-da tashkiliy masalalarda hali hanuz kamchiliklar mavjud. Bunga qanday izoh berasiz? Endi aniqroq aytsangiz, masalan, nima kamchilik bo'lyapti ekan moddiy texnik bazada? Mana misol uchun moddiy texnik bazada kuni kecha abituriyentlarni barchasi bosh kiyim va maskalar bilan ta'minlanadi degan bir izoh berildi va poytaxtimizda biz shaxsan o'zim o'sha syomka bilan chiqdim. U yerda bosh kiyim bilan ta'minlanmadi. Mana shu jihatlarni. Bugungi kunda demak, hamma kim test topshirayotgan bo'lsa guvoh bo'lyapti. Demak, o'sha suv, ruchka, niqoblar, qo'lqoplar berilyapti. Lekin kepkani olish masalasida biz olgan mablag'imizni to'g'ridan-to'g'ri o'zimiz ixtiyorimiz bilan sarflay olmaymiz. Demak, tasarruf sizlarda emas uni sarflash, to'g'rimi? Tegishli o'sha nizomlarda belgilangan tartibda, demak, biz boshqa bu nizomlarimizda aytaylik, shu niqoblar uchun, boshqalar uchun sarflash ko'zda tutilmagan. Shu sababli bu yil yangilik bo'ldi. O'shani tegishli organlardan ruxsat olib, banklar orqali bu mablag'lardan sarflashni qilishimiz uchun ma'lum bir vaqt ketdi. Shu sababli bu kechikish bo'ldi. Albatta, shaffoflik ma'lum darajada bu yil ta'minlandi.
Şey, jamoatchilik nazoratchisi sifatida, ommaviy axborot vositalari xodimlari sifatida biz ham ishtirok etib, jarayonlarni bevosita kuzatdik. Bundan tashqari, maxsus telekanal tashkil qilindi, maxsus sayt tashkil qilindi, test2020.uz degan o'sha yerda jarayonlarni kuzatish mumkin edi. Albatta, bu shaffoflikning bir tomoni. Endi ikkinchi jihatiga qaraydigan bo'lsak, aynan davlat test markazida javoblar varaqasining tekshirilish jarayonini ham translyatsiya qilish vaqti kelmadimikin? Javoblar varaqasini tekshiradigan uskuna borligini barchamiz eshitdik. Lekin uni ko'rganlar, bilganlar sanoqligini. Endi bizda hozir test sinovlari materiallari tayyorlanadigan, o'qiladigan va natijasi hisoblanadigan jarayon to'liq yopiq. Bu jarayonda sabab nimada? Barona ko'sh to'liq yopiqligi. Sabab yopiqligi, asosan yopiqligi. Bu yerga boshqa tashqi odamning kirishi bu kim bo'lishidan qat'i nazar taqiqlangan. Shu sababli, demak, o'sha o'qiydigan jarayonni o'zini to'g'ridan-to'g'ri o'sha paytning o'zida ko'rsatishning iloji yo'q. Rejissyorlarimizdan iltimos qilamiz, monitorga lavhalarni uzatishini tayyorlab kelgan kadrlarimizni. Lekin biz ayni jarayonlarda ko'ramizki, mana hozir guvohi bo'lyapmiz. Biz shuncha tekshiryapmiz, ommaviy axborot vositalarini shaffoflik, ochiqlik, oshkoralik deyapmiz-ku, lekin mana bunday shpargalkalar chiqib ketishi va ichkarida bemalol telefonlarni ishlatilishiga nimalar sabab bo'lyapti deb o'ylaysiz? Albatta, bu hozir ko'rgan lavhalaringiz hammasi, demak, shpargalka bilan yoki telefon bilan qo'lga tushganlar va o'sha paytda telefonni qandaydir yo'llar bilan buni sabablari o'rganilyapti. Mana ichki ishlar organlariga berilgan ularning hamma ma'lumotlari qanday qilib olib kirdi? Kim unga imkoniyat berdi? Bu jarayon to'liq o'rganilib, menimcha izohlarni bersa kerak tegishli organlar. Bu hozirgi ko'rib turganlaringiz o'sha jarayonda olib, o'sha paytda uzatib yuborilgandan keyin chetlashtirilganligi sababli, demak, navbatdagi noxolis harakatini qilgan. O'zi aslida o'sha paytda o'zi chetlashtirilgan, topilgan va tashqariga chiqarib yuborgan mana shu savollarni internet nimalarida bergan. O'sha jarayonni o'zida siz aytgandek bemalol ishlatishning imkoniyati yo'q. Bu jarayon aniqlangandan so'ng unga tegishli chora ko'rilgan. Lekin biz Ichki ishlar vazirligi mutasaddi rahbarlari bilan muloqot jarayonida bevosita shuni ma'lum qilishdiki, har qanaqasiga tekshiryapmiz, lekin u yerda qanday paydo bo'lib qolyapti, ikkinchi qo'l olib kirib beryaptimi? Farhod aka, mana shu jarayonlar tekshirilish masalalari bo'yicha test o'tkaziladigan joylarni har bir obyektlarda jami 110 ta nazorat o'tkazish punktlari tashkil etilgan. Qizlar alohida tekshiri, alohida xonalarga olib kirib tekshiryapti. 2000 dan oshiq video kuzatuv kameralari qo'yilgan test jarayonlarini kuzatish uchun. O'sha kameralar orqali aniqlanyapti. Jami test boshlangandan beri 1152 ta holat aniqlangan. Qoida buzarliklar aniqlangan abituriyentlar tomonidan. O'sha har bitta holat bo'yicha o'sha davlat test markazi mas'ul xodimlar bilan akt qilinyapti. O'sha abituriyentlar test sinovlaridan chetlatilyapti. Hozir ikkita holat bo'yicha hujjat qalbakilashtirish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilyapti. O'ringa kirgan abituriyentlar bo'yicha ham hozir har bir tasvir surishtiruv ishlari olib borilyapti. Abituriyent o'ziga ajratilgan partaga o'tirgunga qadar nega aniqlanmayapti? Shu shpargalka mavjudligi ba'zi hollarda katta hajmdagi telefonlarni olib kirib ketayotganlar ham bo'lyapti. Har bitta nazorat o'tish joyida shu ichki ishlar organlari va Milliy gvardiya xodimlari abituriyentlarni shu tekshirib kiritilyapti har bitta anaqasida joylarda. Hozir ham oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun test imtihonlari tashkil etilyapti. Mana shu jarayonlar tekshirilgandan so'ng javoblar varaqalari mazkur davlat test markazi olib borildi va o'sha siz aytayotgan hech kim bilmaydigan bir endi biz uchun qiziqdi u qanaqa uskuna bo'lishi, chunki biz ko'rmaganmiz, har kim uchun qiziq. O'sha uskunada tekshiriladi deylik. U narsa barcha viloyatlarda tashkil etilganmi? Chunki viloyatlarda ham hozir test sinovlari tashkil etilyapti. Yo'q, viloyatlardagi javoblar varaqasi Toshkentga olib kelinib, keyin uni javobi chiqariladim. Chunki holat juda ham katta bir protsessni tashkil etadi. Respublikamizda hamma materiallar bugungi kunda masalan aytaylik 120 mingga yaqin test sinovi o'tkazilayotgan bo'lsa, shu materiallar tugashi bilan test markaziga qaytariladi. Hammasi qaytarilyapti va test markazining o'zida shu kunning ertasiga natijani chiqarish uchun 120 ming, demak, javoblar varaqasini o'qish ishlari, natijasini hisoblash ishlari olib borilyapti. Ayrim bir savollarda savol variantlariga nisbatan mutanosib to'g'ri berilmagan bo'lsa, ayrim bir savollarda javob variantlarida ayrim xatoliklar yuzaga kelyapti. Bunda barcha javobgarlikni davlat test markazi o'z bo'yniga olgan holda o'sha javobga nisbatan ball qo'shib beradi abituriyentga, to'g'rimi? Ayni holat albatta ijobiy, ya'ni ball qo'shib berilishi, chunki uning aybi bilan bo'lmadi bu hodisa. Lekin mana shu holat boshqa abituriyentlarning haqqiga daxl qilib qolish, xolislikning buzilishiga olib kelmasmi? E'tirozlar bo'lgandan keyin abituriyentlarimiz test jarayonida. Demak, o'sha e'tirozlar olib kelinyapti test markaziga va
ekspertler ko'rib chiqyapti. E'tirozlari bo'yicha o'sha savol haqiqatda shu ekspertler xato qilgan bo'lsa, bu shu savol tushgan respublika bo'yicha hamma abituriyentga ijobiy baho qo'yilyapti. Bu demak, ularga teskari emas, agar mabodo belgilamagan bo'lsa ham, bir nechtasini belgilagan bo'lsa ham, demak, bu abituriyentga shu ball qo'yib berilyapti. Demak, bu abituriyent hisobiga foyda bo'lyapti. Marhamat aka, xo'p, bu jarayonga to'g'ri tushundik, mayli. Siz aytayotgandek ham bo'la qolsin, lekin belgilanmagan javoblar varaqasi mana bilamiz, A, B, C, D bo'ladi va abituriyent belgilamasa ham o'sha davlat test markazida javob chiqayotganda to'g'ri deb belgilab yuborishni nimada ko'rish mumkin? Bu yerda qarangda mana. Belgilanmaganda umuman, belgilangan bo'lsa tushunishingiz mumkin, mana strelka qilib qo'yganmiz, lekin to'g'ri javob belgilab yuboryapti. Bu abituriyent aytishi mumkin, men shu savolni javobini topishga qiynaldim. Shu sababli belgilamadim desa, u paytda sudga borsa ham biz yutqazgan bo'lamiz. Shu savolni javobi haqiqatda yo'qligi aniqlanyapti. A, demak, apellyatsiya jarayonlaridan aniqlanadi. Apellyatsiya jarayonida u inobatga olishga majbur bo'lamiz, chunki u belgilanmagan, chunki javobini topolmagan haqiqat bo'lgan bu. Testning ilk kunida aynan Toshkent shahri hududida joylashgan stadionlar, maydonlarda face control tizimining ishlashida muammolar, xatoliklar yuzaga keldi. Ba'zi bir daqiqalarda ishlamay ham qoldi. Buni oldindan nazorat qilishning imkoni yo'qmidi? Nima uchun bunaqa kamchilik, xatolar kelib chiqdi birinchi kunda? Abituriyentlar kirish joylarida o'rnatgan shaxsini identifikatsiyalovchi qurilmalarga shu axborot texnologiyalarini rivojlantirish vazirligi mas'ul xodimlari javob beradi ularga hammasiga. Abdulla aka, ijtimoiy tarmoqlarda bir jarayon bo'yicha siz izohingizni shaxsan o'zim kutib qolaman, chunki yoshlar press klubiga murojaat botida juda ham ko'p mana shu jarayonga savollar kelib tushyapti. Ya'niki abituriyentlarning javobi chiqyapti va ular xursand bo'lib turib, ijtimoiy tarmoqlarga javob varaqasini joylayapti. Bu yaxshi albatta, o'z kuchi bilan yechgan, xursand bo'lamiz. 60 ta javobdan 60 tasini yechganlarga shunchaki wunderkind deyish kerak-da, 60 tadan 60 ta yechish hammaga ham emas. Lekin 2-3 ta holatlarda men o'zim shaxsan jo'natib yuborishyapti, o'sha yechgan bollarni bu shaxsga nisbatan bog'lash bo'lsa, xatolikda prorektorni farzandlari bo'lib chiqadi. Bunda hech qanday bir qo'shtirnoq ichidagi bog'liqlik yo'qmi? Bunday holatdan xursand bo'lish kerak albatta. O'sha prorektorlar 24 soatdan 12 soat ish vaqtida bo'lsa ham farzandlarining bilim olishini nazoratda saqlab turganligi uchun bugungi kunda mana Davlat test markazi, ichki ishlar, tegishli vazirlik idoralari tomonidan test jarayonlari shaffof o'tyapti. Agarda kimdadir shubha bo'lsa, demak bu bugungi kundagi shu o'zgarishlarga tayyor emasligini ko'rsatadi. Birinchisi, ikkinchisi kimni farzandi bo'lishdan qat'iy nazar bugungi kundagi o'sha 60 ta savoldan 60 tasini to'g'ri ishlash bu. Boshida o'sha test jarayon boshlanishidan oldin aytib o'tilgan test markaz rahbariyati tomonidan aytib o'tilgan darajada tashkil etilganligi. Savollar soddalashtirilgan. Men o'ylaymanki, bu yoshlarimiz bilimli, lekin wunderkind deyishga hali vaqtli ochig'i. Lekin yaxshi natija. Rektorni farzandimi? Rektorni farzandimi? Yoki vazir bu savolni sizga berayotganim sabab rasmiylarning munosabatini so'rashdi-da, shuning uchun berdim. Men o'zim ham ko'rdim, masalan, shu bosh boshqarma boshlig'i sifatida xursand bo'ldim ochig'i. Marhamat, kimni farzandi bo'lsa ham 60 tadan 60 ta ishlasa, bu biz uchun yaxshilikka olib kelish kerak. Chunki bolalarimiz shu testlarga tayyor. Testlar bolalarimiz darajasi tuzilgan. Ikki tomonda ham muvofiqlik bor. Bir narsani aytib o'tmoqchimanki, qachon shaffof bo'ladi? Qachonki odamlar bir-biriga ishonganda jarayon shaffof bo'ladi. Qanaqa jarayon bo'lsa qat'iy nazar. Ishonch bo'lmasa, har qanday jarayonni biz noloyiq, noqobil bir qoida buzilish orqali o'tdi deb hisoblashimiz mumkin. Agar ishonch bo'lsa, har qanday jarayonni biz shaffof deyishimiz mumkin. Mana hozirgi qabul jarayonidagi sonlar bo'yicha olganda ham 100 dan 1 balkim aytaylik 200 300 balkim 1000 dan 1 holatni juda ko'p gapiramiz. Yillar davomida tayyorlanganlarni ko'proq agar olib chiqsak va o'sha o'qishga kirib ganlarni olib chiqsak, bundan bizni ko'rib, eshitib turganlar andoza oladi. Shunga qarab intiladi. Qachonki bitta davona shifargilga chiqib yoki bittagina yoki 10 ta qaysidir test kitobchasini tashqarida namoyish qilgan bilan bir kunda 120 ming va tasqoslang aytaylik 10 ta 20 ta telefonni. 120 mingdan 119990 tasi yaxshi o'tyapti-ku. Nimaga bu haqda ko'proq bermaymiz? Mana hozir biz boshqa davlatlarni ko'rganimizda
test sınavıda eğer mabada noqonuniy harakat bo'lsa bitta chetlashtirishmas. Bizda hozir qonunchiligimizda shunday. Bir umr umman o'qishga kira olmaydi. Yoki boshqa undan ham og'irroq jazolar bor. A o'sha uchun ham ular qilmaydi. Barno aka bizda faqat ommaviy axborot vositalari emas, balki demoqchiman, yaxshi eshitirish qilgansizlar, uzr. Yaxshi eshitirish qilgansizlar, buni olib borish kerak, tanqid emas. Bir-birimizni tanqid qilib, yaxshi narsalar haqida ko'proq gapiraylik va yana oxirida aytmoqchiman, shu 3ta tayanch va sifat haqidagi ta'lim sifatida deganda mana shu 3ta nuqtani, 3ta tayanchni rivojlantirishga hammamiz hissamiz qo'shaylik. Rahmat. Lekin borni bor deb ko'rsatish ham kerakda, bugungi kunning talabi ham shu. Agar hammasini biz o'rayversak, o'rayversak bu yerda boshqacharoq ketadi. Agar mana shu jarayonlarimiz ko'rsatsak, ertada aytadi, mana shu narsani tushib qolsam, ertaga men chetlatarkanman. Demak, bo'lmayapti. Bizning bugungi ko'rsatuvimiz asl maqsadi ham shu. Alohida imtiyozga ega bo'lgan abituriyentlarga ham to'xtalib o'tsak, agar kuzatsangiz, ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi bu mavzu. Ya'ni alohida imtiyozga ega bo'lganlarning salmog'i anchayin keng. Harbiylar farzandlari, Zulfiya mukofotini qabul qilib olgan qizlar. Ular uchun alohida kvotalar ajratiladimi? Mana yildan yilga o'sha imtiyozlilar kvotadan ajralib chiqyapti. Harbiylar, harbiylarning farzandlari, nogironlar yoki mehribon uyda tarbiyalanganlar hech qanaqa umumiy tanlovga ta'sir o'tkazmaydi, umumiy tanlovga. Endi oldindan o'sha Zulfiya yoki Mart o'g'lon mana shu kichkina toifadagi masalan o'sha Yoshlar ittifoqini tanlovlar asosida 14 ta hududdan bittadan o'sha nimalar yoshlar tanlab olinadi. Albatta bu kontingentga, umumiy kontingentga ta'sir ko'rsatmaydi. Bu bundan 3-4 yil oldin to'g'ri ta'siri bor edi. Bugungi kunda alohida tanlov asosida kiradiganlar ta'siri yo'q. Bu yomon narsa emas, chunki jamiyat mana shu narsaga sharoit kerak bo'lgan davlatimiz rahbari tomonidan bu yoshlar uchun yaratilgan sharoit. Buni to'g'ri qabul qilish kerak. Demak, belgilangan kvotaga ta'sir o'tkazmaydi. Ta'sir o'tkazmaydi. Ma'lum bir hududda istiqomat qiluvchi talabalarga ham, aniqroq qilib aytsak, abituriyentlarga ham imtiyozlar berilyapti. So'x tumanini nazarda tutyapman. Bu borada nima deya olasiz? Endi mana So'x tumani uchun bu yil 500 ta joy ajratildi davlat granti asosida. Bu albatta oliy ta'lim muassasalari kesimida va oliy ta'lim muassasasining joylashgan joyiga qarab, bu yerda eng ko'p joy, demak, Farg'ona davlat universitetiga, chunki o'sha So'x tumaniga yaqin bo'lganligi uchun, nafaqat So'x tumaniga, misol uchun Qoraqalpog'iston Respublikasida Mo'ynoq tumani uchun 20 ta o'sha IT sohasi uchun Toshkent axborot texnologiya universitetining Nukus filialiga davlat granti ajratildi va bundan tashqari o'sha sog'liqni saqlash, xalq ta'limi sohasi uchun barcha tumanlar ularning o'sha takliflari asosida barcha tumanlarda maqsadli davlat grantlari bo'yicha qabul jarayonlari ketyapti. Bu to'g'ri qabul qilish kerak o'sha hududlarni muvozanatini to'g'rilash uchun. Ya'niki tan olish kerak, sharoiti og'irroq bo'lgan joylarga o'sha oliy ta'lim muassasasini aynan o'sha yerdan bo'lgan yoshlarimiz ham tugatgandan keyin ishga bormayapti. Endi mana shu maqsadda maqsadli ularni tayyorlash shu chekka hududlarda oliy ma'lumotli kadrlar bilan ta'minlash asosiy. Zalda savollar bormi mavzu yuzasidan? Marhamat, keyin savollarimizga qaytamiz. Menda bir taklif bor edi. Shu yilgacha bo'lgan davrda agar abituriyent imtihonga o'z vaqtida yetib kela olmasa yoki imtihon kuni kela olmasa, unga qayta topshirish imkoniyati mutlaqo berilmas edi. Lekin bu yildan ana shu isitmasi chiqqan talabalarda agar COVID-19 simptomlari aniqlansa, unga qayta topshirishga imkoniyat berilmoqda. Nasib etsa 2021-2022 yilga qabul vaqtida koronavirusdan biz ancha xoli bo'lgan mamlakatga aylanamiz, ya'ni vaksina yaratilsa. Menda shunday taklif bor ediki, keyingi yildan mana shu endi inson omili bordi, qaysidir sabablar tufayli balki o'ziga bog'liq bo'lmagan sabablar uchun, misol uchun soat 7 dan biroz kechiksa ham imtihonga testga kiritilmayapti. Ana shu talabalarda va 1 yil yo'qotmoqda. Ular to'lov qilishadi-ku mana shu imtihon kelishdan avval. Ana shu to'lovni balki 2 barobar miqdorda jarima to'lab bo'lsa ham, ana shu yilni o'zida imtihonlardan so'ng qayta topshirishga imkoniyat berish mumkinmi? Keyingi o'quv yillarida. Juda yaxshi fikr bildiryapsiz. Rahmat sizga. Albatta, inson masalan yillar davomida tayyorgarlik ko'riladi yoshlarimiz. Bir kunlik masalan testga kela olmay qolishi, kechikib kelishi yoki qaysidir sabablar bilan qatnasha olmasligi,
Sababi bir yil yo'qotayapti ve şu oliy ta'lim muassasasiga kirish imkoniyatini yo'qotayapti. Menimcha bu taklif yaqin yillar ichida o'zini ijobiy yechimini topadi ve kerak bo'lsa men shaxsan sizga qo'shimcha ravishda aytmoqchi edim. Nafaqat bir marta topshirish, balkim keraklicha, xohlagancha abituriyent bir necha marta topshirish imkoniyatini berishimiz kerak. Ve şu topshirganlarning ichidan eng masalan ko'p bal to'plagani bo'yicha qaysidir oliy ta'lim muassasasini tanlash kerak. Shunday ishlarni kelajakda qilishimiz kerak. Menimcha bu taklifni kelgusida qo'llab-quvvatlaymiz. Hammamiz ham faqat bitta imkoniyatimiz hozir va keyingi yilda ham birdaniga amalga oshirish qiyin bo'ladi. Demak, test sinovlari o'tgandan keyin oliy ta'lim muassasasiga qabul boshlanadi. Bu jarayonimiz muddat qisqa. Shu muddatni sal oldinroq boshlasak agar, men yuqorida aytganimdek, bir marta emas, bir necha marta topshirish imkoniyati ham bo'lishi mumkin va kerak bo'lsa, kechikib kelgan boshqalarga qaytadan ham imtihon olish mumkin yoki yuqorida aytganingizdek, masalan, mablag'i boshqasi yetarli bo'lmay qolsa, agar to'lov, demak, belgilab qo'yilgan, shu to'lovni amalga oshirish, keyingi to'lovni amalga oshirib bo'lgandan keyin, demak, ma'lum bir kunlarda test sinovlarini o'tkazib qabul qilsa bo'ladi. Lekin dunyo tajribasini ko'rganda ham hozircha bunday imkoniyatlar faqatgina bitta holatda bor butun dunyoda va bizda ham masalan chet tili bo'yicha shu holat bor. Aytaylik, 3 yil davomida sertifikatga ega bo'lgan abituriyentlarimiz bo'ladi hozirgi holatda chet tili bo'yicha. Demak, 3 yil oldin siz shu kirish imtihonidan qaysidir ma'noda o'tib qo'ydingiz. Biz mana kelgusi yildan boshlamoqchimiz, demak, fanlar bo'yicha sertifikat berish masalasini. Mana shu sertifikat berish masalasi bo'yicha hozirgi kunda loyihamiz shu yuqori tashkilotga kiritilgan va bu agar mana keyingi yildan bosqich-bosqich fanlar bo'yicha sertifikat berish boshlanadi va siz aytgan imkoniyatning qaysidir fanlar bo'yicha chet tilidan boshqa. Bu ham bitta yaxshi ijobiy shu abituriyentlarimizga, yoshlarimizga bo'ladi. Yaqin yillargacha ko'pchilikka bu ayon, ko'pchilik yaxshi biladi bu narsani. O'sha kirish imtihonlariga jalb etiladigan nazoratchilar turli xil oliy ta'lim muassasalaridan, keyin maktablardan jalb qilinardi. Ularni rag'batlantirish masalasi qay darajada bo'ladi? Istaymizmi, yo'qmi? Ular ham manfaat, ular ham shu kun bo'yi tik oyog'ida turib kuzatib, ularga ham qanaqadir o'sha ketayotgan vaqti uchun qanaqadir yetarlicha darajada rag'batlantiriladimi? Mana yuqorida ko'rib o'tdikda videoda nimadir qo'yib ketilgan partani tagidan o'sha odamlar ham, o'sha nazoratchilar ham abituriyentlarga o'z-o'zidan yordam bermaydi. Bu o'z-o'zidan shu narsani keltirib chiqaradiki, abituriyentlar orasida adolatni buzilishi yoki boshqa masalalar. Shu imkoniyatdan va belgilangan tartib bo'yicha har bir kuzatuvchining har bir kuniga ma'lum bir miqdorda mablag' ajratilgan va ular to'lab beriladi. Bu yilgisida, demak, ular har bir kuni uchun 218 ming o'zlarini qo'llariga olishadi. Bu albatta 12 soatdan ko'proq ishlaydigan menimcha yetarli emas, lekin buni oshirishda ham imkoniyati hozircha bizda yo'q. Lekin rag'batlantirish shu ma'noda bor. Bundan tashqari bugungi kunda, demak, o'sha oliy ta'lim muassasasidagi ishlayotgan to'liq oyligi ham saqlanib qolinyapti. Bu ham tegishli normativ hujjatda o'zini aksini topgan. Ikkinchi savolim shundan iborat ediki, oliy ta'lim bo'yicha bu yilgi yangi o'quv yili uchun super kontrakt narxlari aniqlandimi, belgilandimi? Hozir hech qanaqa hujjat tasdiqlanmadimi? Demak, amaldagi hujjat bo'yicha aniq hammas. Demak, sizda o'sha super kontrakt 10 barobar bo'lsa, bugungi kundagi bazaviy kontrakt 8 million bo'lsa, demak, o'sha yo'nalish, ta'lim yo'nalishining super kontrakti 80 million bo'ladi. Oshirilgan kontraktda. Amaldagi hujjat bo'yicha hammasi shunday qoladi. Hozircha. Xo'p, rahmat. Nazoratchilarga beriladigan summa haqida savolim bor edi. Nazoratchilarga e'lon qilindiki, har kuni shu nazorat qilib bo'lgandan so'ng uning ertasiga shu summa qo'liga beriladi degan xabar tarqalgan edi. Lekin biz shu test jarayonlarini kuzatishimiz davomida nazoratchilar bilan ham suhbat qurdik, lekin hali mana 4 kundan beri tekshiryapmiz. Hali hech qanday oylikdan, daromaddan sassado yo'q deb aytishdi. Kim o'zini mas'ul deb bilsa, shunga nazorat, masalan, nazorat davlat test markazi tomonidan amalga oshirilmaydimi? Bizda mana test markazida har bir nazoratchi bilan shartnoma tuzganmiz. Shartnomamiz bo'yicha ular to'liq mana shu test kunlariga necha kun qatnashsalar, shularni hisob-kitobi qilinib, o'sha shartnoma bo'yicha
yukarıda aytgan summamni her bir kun uchun oladi. Lekin her kuni to'lab beriladi degan masala test markazidan chiqmagan va bunday masalalarda menimcha oldin aniqlash kerak test markazidan. Har kuni deyilmagan, kuniga shuncha summa deyilgan, o'sha kun tugagandan keyin qaysi hududda 8 kun, qaysi hududda 10 kun davom etadi test jarayonlari. Demak, o'sha tugagandan keyin Abdulla aka aytmoqchi bo'lganim, bitta mana misol uchun men kuzatuvchi bo'lsam, o'sha test tugagan jarayongacha o'sha yerda ishtirok etamanmi yoki faqat bir kundan keyin so'ng chiqib ketamanmi? Shu jarayonni so'ramoqchi edimman. Misol uchun men kuzatuvchiman, test o'sha hududda oxirgacha tugaguncha men kuzatuvchimanmi? Oxirgacha. Savolimiz barchangizga taalluqli. Testlarning, ya'ni oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlarining kelajagini qanday ko'rasiz? Hozirda mana ancha-muncha oliy ta'lim muassasalari o'zini o'zi ta'minlashga, o'ziga kerakli mablag'ni o'sha kontrakt summalari orqali qoplashga o'tdi. Keyinchalik balki ular o'zining oliy ta'lim muassasasi uchun o'zi imtihonlarni tashkil qilishga o'tar. Endi mana yildan yilga turli yangicha turdagi ko'rinishdagi holatlar bo'lyapti oliy ta'limda. O'zgarishlar, o'sha o'zimizni moliyalashtirishimiz 10 ta oliy ta'lim muassasasi o'tdi. Kontrakt summalarini o'zlari belgilash. Mana bu yil pandemiya sharoitidan kelib chiqib, kontrakt summalarini o'sha hukumat belgilab bergan summadan o'zgartirmagan holda belgiladi, lekin shuni alohida aytib o'tish kerakki, oliy ta'lim muassasasi o'zining moddiy texnik bazasini budjetdan tashqari mablag'lar hisobida, ya'ni talabalar tomonidan tushadigan, kontrakt tushadigan mablag' hisobiga boyitadigan bo'lsa, kontrakt summasi ko'tariladi. Ko'tariladiki, o'shanda keyin oliy ta'lim muassasalarining ta'lim berish sifatiga qarab talabalar tanlaydi, yoshlar, abituriyentlar tanlaydi va summasi ham o'shanga yarasha bo'ladi. Qaysidir iqtisodiyot yo'nalishida qaysidir oliy ta'lim muassasasi kontrakt, bir yillik kontraktdan 15 million qilsa, qaysidir oliy ta'lim muassasasi 10 million. Bu sifatga qarab, albatta, bunga vaqt kerak. Bu keyingi yilga yoki 2023 yilga borib bo'ladi deb hech kim aytolmaydi. Chunki bu uzoq vaqt talab qiladigan jarayon, buning uchun oliy ta'lim muassasalari o'zi tayyor bo'lishi kerak. Professor o'qituvchilar tayyor bo'lishi kerak, jamiyat tayyor bo'lishi kerak. Va yakunda mana shu narsa shakllanishi uchun barchasi tayyor bo'lgandan keyin bu jarayonga o'tish kerak. Bu sekin-sekin o'tilyapti. Albatta, qabul jarayonini meni tasavvurimdan oldin men umumiy aytaylik, hukumat topshiriqlari, davlat rahbarining topshiriqlari bo'yicha masalan, kelgusi yildan maktablarni, akademiklarni, bitiruvchilarini bitiruv imtihoni va kirish imtihonlarini bitta imtihon sifatida olish rejalashtirilyapti va tajriba sinov sifatida bitta joyda bitta tumanda o'tkazishni kelgusi yilda rejalashtiryapmiz. Undan keyingi yillarda demak bu butun respublikadagi barcha joylariga shu tajriba sinovdan o'tgandan keyin qo'llanish mumkin. Bu degani abituriyentlarimiz oldindan fan bo'yicha imtihon topshiradi va olgan ballari bilan oliy ta'lim muassasalarini tanlaydi. Hozirgi kunda demak oldin oliy ta'lim muassasasi tanlab o'sha tanlagan oliy ta'lim muassasasi va yo'nalishlariga bog'liq ravishda demak test sinovlariga kiryapti. Kelgusida bu jarayon boshqacharoq, demak fan bo'yicha imtihon topshirib keyin oliy ta'lim muassasalarini tanlashga o'tadi. Davlat test markazida, ya'ni mana shu testlarni o'tkazish jarayonlarida eng katta bosim bo'ladigan vaziyat bu ichki ishlar xodimlari hamda Milliy gvardiya xodimlari. Chunki juda ham katta bosimda ishlashadi. Erta tongdan abituriyentlarni qabul qilib olish, kirishish protsesslari bor. To'g'risini aytish kerak, chunki biz inson omili, biz robot emasmiz. Charchab balki o'tkazib yuborishimiz mumkindir. Mana shu holatlarda sizga eng qiyinchilik tug'dirayotgan vaziyatlarni sanab bera olasizlarmi abituriyentlarni kelish jarayonlarida? Nimalar sizlarni qiynayapti? Bugun mana ochiq maydon, ochiq platforma. Aytib o'tishimiz kerak, Milliy gvardiya bo'linmalari bu yildan e'tiboran test jarayonlariga jalb qilinib boshlandi. Shu paytgacha bizga test jarayonlarini o'tkazish bo'yicha qanaqangi praktikamiz bo'lmagan, amaliyotda bu narsa qo'llamaganmiz, lekin shunga qaramasdan bu tadbirlarni amalga oshirib boryapmiz. Mana shu qonun buzilish holatlariga to'xtalib o'tmoqchi edim. Bu qonun buzilish holatlari qonunni bilmaslikdan kelib chiqadi deb o'ylayman. Nimaki Vazirlar Mahkamasini 261 sonli qarori mavjud. Bu 2018 yil 3 aprelda qabul qilingan. Bu shu qarorga asosan davlat test markazi xodimlarini, mahalla shtatdagi hokimiyat vakillarini, shu bilan birga abituriyentlarni ham majburiyatlari bu yerda ko'rsatib o'tilgan. Agar shu abituriyent bilan
yetib kelgungacha o'sha qarorda ko'rsatilgandek tushuntirishlar olib borilsa, ularga mana shu taqiqlangan narsalarni olib kirish bo'yicha tushuntirishlar bilan birgalikda o'sha ilgari o'tkazilgan qonun buzilish holatlari tushuntirib o'tilsa, menimcha maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lardi. Bu birinchi navbatda. Qolaversa, hozir bizda shunday praktika bo'ldi. Birinchi tez boshlanishida, ikkinchi sentyabrdan boshlab 1-2 kun ichida juda ko'p xuddi shunaqangi holatlar aniqlandi. Ayniqsa bu ichkarida. Endi nazorat o'tkazish posti emas, ichkarida bu narsalar aniqlanganligi bizning kamchiligimiz deb o'ylayman. Nimaki bunga asosiy e'tiborni qaratmadik. Keyinchalik bunga Milliy gvardiya qizlarimni, Tomar Islom bilan birgalikda harbiy xizmatchilarimizni o'g'il bolalar tekshirish uchun jalb qilganimizdan keyin bu narsaga ozroq chek qo'yildi. Lekin shunga qaramasdan abituriyentlarimiz ham juda ham aqlli. Shunaqangi bir taktikalarni qo'llashyaptiki, hattoki bu hozirgi zamonaviy moslamalar yordamida ham buni aniqlashni imkoniyati qiyin bo'lyapti. Ish bilan birgalikda aytib o'tishimiz kerak, abituriyentlarda testga kirish jarayonida bu narsani aniqlab, abituriyent qaytarib yuborishda asosiy maqsad qilib olmadik. Oldindan buni profilaktika qilib oldini olish qildik. Bu Ichki ishlar vazirligi bilan hamkorlikda mana shu abituriyentlar ota-onalari hamrohligida kelgan paytda nazorat o'tkazish postiga yetib kelguncha o'sha yerdagi xodimlar, harbiy xizmatchilar tomonidan imondan mana shu taqiqlangan shpargalkalar, telefonlar, har xil boshqa uskunalarni olib kirmaslik bo'yicha ogohlantirib. Nimaki o'sha 261-chi qarorga asosan agar abituriyent o'sha belgilangan hududni bosib o'tib ichkaridan harbiy xizmatchilar yoki o'sha yerdagi xodimlar tomonidan topiladigan bo'lsa, unga bayonnoma tuzilib, testlardan chetlashtiriladi deb ko'rsatib o'tilgan. Bu holatni oldindan shu profilaktika qilish maqsadida biz oldindan aytib bordik. Bu o'zini ijobiy natijasini berdi. O'ziga ishongan abituriyentlarimiz kirib kelish bilan birga telefonni ham, shpargalkalarni ham o'z xohishidan topshirganlar bo'ldi. Bu to'g'ridan to'g'ri o'tkazib yuborishimizga bizga sabab bo'lyapti. Lekin shunga qaramasdan ayrim abituriyentlarimiz bor. Haqiqatdan bu har xil moslamalar yordamida ichkariga kirib ketish holatlari yoki masalan shu yerda topshirmaslik olib kirish ketish imkoniyatlarini ham vujudga keltirdi. Lekin biz bu narsalarni tahlil qilish davomida qay tartibda o'tib ketganligi, keyinchalik qanday ishlatilish bo'yicha ham tahlil qildik. Oxir oqibat bu narsani tagiga yetib bordik. Abituriyentlarimiz ichkariga kirgandan keyin qaysidir yo'llar bilan oyoq kiyimlarini, ichki kiyimlarini orasiga mana shu narsalarni yashirish bilan olib kirib, test joyida o'tirgan paytda bu narsadan foydalanish imkoniyati yo'q. Lekin o'sha yerda hokimiyat tomonidan qilgan qulayliklar, ya'ni hojatxonalarga kirib, birlamchi test boshlanguncha mana shu moslamalarni ishlashga qulay bo'lgan joylarga olish imkoniyatlaridan foydalanishdi. Biz unga qarshi yana chora qo'lladik. Ichki ishlar xodimlari, Milliy gvardiya xodimlarini mana shu joylarga qo'ydik. Test boshlanguncha kirib chiqadiganlarni kirguncha imkoniyat yaratib berib, chiqishda yana o'sha narsalarni tekshirishi. Bu narsa juda ham katta narsa berdi. Ko'pgina abituriyentlar keladi, kelayotganda hammamiz bilamiz, ko'chaga chiqishdan oldin yonimizga pul olib olamiz. O'zimizni pulimiz shaxsiy ehtiyojimiz uchun yo'lkira u yoq bu yoqdaymiz. Lekin shunday abituriyentlar borki, ushbu puldan ham unumli foydalanishyaptida. Abdullaga ko'rgan bo'lsangiz kerak, pulga shpargalka tayyorlangan. Shpargalkani yopasiz deb endi biz pulini olib qo'ya olmaymiz-ku, bu nimasi pul deydi. O'sha tizimda balki pullarni ham olib kirmaslikni cheklashimiz kerakdir, chunki 2-3 marta holatda pulga shpargalka kirgizib ketishdi. Qarang, bir ko'z bilan qaraganingizda teskari tomonini qilsangiz bilinmaydi-da. Maykalariga shu mikrochipli qo'yib anaqa olib kirganlar Samarqandda holatlarni qiladi. Ha, shu plus kartaga shu anaqalar qo'yib, moslamalarni qo'yib kirgan holatlar ham aniqlandi, lekin shunaqa. Shunaqa yasab anaqa kiritilgan holatlar aniqlandi. Aytmoqchi bo'lgani, farqiga pulni olib kirishni ham taqiqlashimiz kerak emasmikan? Endi uning uchun tez kiradigan joylarga shu alohida katta anaqa magazinlarda sumkalarni qo'yadik, shunaqa joylar qilib, yonidagi hamma narsani o'sha yerga qo'yib otini yozib o'sha yerga tashlab ketish kerak edi endi narsalarni. O'ziga ishonmaslik bu. O'ziga ishonmaslikki, meni taklif tavsiyam bunaqa abituriyentlar o'zi imtihonga kirish kerak emas. Biz bu kulgili narsada ochig'ini aytaman, bu Milliy gvardiyani ichki ishlarda shuncha ovoragarchilik bu kerak emas. Chunki sabab nima? Sabab ko'pchilik yoshlar o'ziga ishonmaydi. Ishonmaydi. O'ziga ishonadigan yoshlarimiz to'g'ri keladi. O'sha cho'nchagida 100 ming 200 ming puli bo'ladi, test topshiradi, chiqib uyiga boradi yoki o'sha manzilga yetib boradi. Bu demak juda to'g'ri fikr, to'g'ri ish. Yoshlarimiz mana shu odatni o'rganish kerak. Biz qanchalik bu jarayonda
sıkıp kançalık teşhiri küçültürsek bu jarayon yani şuna kadar mürekkep tüyülüp gitmiyordu. Aslında bu cüda mürekkep narsamaz. Bunun için camiat tayarı, yaşlar tayarı buluş gerek. Bu mekteplerden bu narsan yaşlarına sindiriş gerek. Bana boya ayıtı bitti. Keçik giden, ne için keçik giderdi? Bu kimge gerek? Tez merkezge gerek mi? Ali talim vazı devletge gerek mi? Özüge gerek bu, ne için keçik giderdi? Bu masuliyetsizlik. Eğer biz birinci gün 10 ta keçikken de kırıtmasak, ikinci gün 100 tas keçiyip giderdi. Kasallık bol bir tane var. Bir malar ki inkir kırasan. Adet bu kaladı ki, bu yurda tertip ıntızamı, tertip ıntızamı buluş gerek. Kaçan ki biz bana şu tertip ıntızamı da kattık yurga koysak, tayar buladı adamlar. Yaşlar tayar buladı. Vakti de hemen erse, vakti de buladı. Ha, avtobüs. Bilgilenen vaktten keçikip kese kanaka, muamma götara. Doğru mu? Astonopka'da oturgenler. Bu yam şuna kadar erse. Tayar bulsa kesin. Bu mesela keyin yeri keladi marhamat. Shu vaqtga qadar yani imtihon jarayonlari hali ham davom etyapti. Qancha abituriyent testlardan chetlashtirildi yoki umuman kelmadi test sinovlariga? Statistikamiz bormi? Bugun kungacha demak bizda hozir 900 mingdan oshiqroq abituriyent test sinovlarini topshirdi. Hozirgi test sinovlariga kelmagan abituriyentlar 49865 nafarni tashkil etadi bugun kungacha 2-sentyabrdan 10-sentyabrni birgalikda hisobga olganda 49865 nafar. Hech qanday sababsiz test sinovlari. Har xil sabablar, bular asosiy qismi demak, o'zlari kelmagan. Asosiy qismi. Kelmaganlar har kuni demak 3.5-4000 atrofida, chetlashtirilganlar 100 ga nafar atrofida. Bu yilgi yangiliklardan biri abituriyent 5 ta oliy ta'lim muassasalarini tanlash imkoniyati yaratib berildi. Ularning natijalarini hisoblash davlat test markaziga qiyinchilik tug'dirmaydimi? U holatda shaffoflik ta'minlash iloji bormi? Chunki hozir faqat biz ballarni bilishimiz mumkin bo'lyapti va haqiqatan ham tan olish kerak, davlat test markazi hozir bosim bilan ishlaydi. Chunki 5 ta oliy o'quv yurti bo'yicha ular hisob kitobini olib chiqish kerak. Mana shu jarayonlarni yo'lga qo'yish sizlarga qiyinchilik tug'dirmayaptimi hozir? Endi hozir bizda natijalar har kuni kechagi kunning natijasi chiqarilyapti, demak bir kundan keyin. Bunda dasturiy ta'minot qilingan, demak hozirgi kunda o'zi har bir yo'nalishga qanchadan ballar bilan kiryapti. Bu o'tgan yilgi tajribamiz bor. 3 ta oliy ta'lim muassasasining tanlovini tashkil qilganmiz. Bu yerda juda katta muammoli holat bo'lmaydi, lekin bizda hozir biroz xavf bor. Qaysi ma'noda? Demak, teng balliklar ko'payib ketib qolishi mumkin. Shu masalada biz hozir o'ylayapmiz. Agar natijalarimizni mana hozir 13 sentyabr kuni oxirgisi bo'lsa, 14 kuni kechqurungacha demak to'liq natijalarimiz bo'ladi. Shu paytda biz ko'ramiz, shu ballar teng balliklar ko'p bo'lsa, bu grantda ham, kontraktda ham belgilangan kvotalardan bir qancha oshib ketish shubhamiz bor. Lekin bu hali ko'rib chiqmaydi. Demak, agar siz aytayotgandek ballar teng kelib qolsa, qabul kvotasidan oshiramiz, to'g'rimi? Yo'q, shu masalani ko'rib chiqishga to'g'ri keladi. Chunki davlatning byudjeti ham chegaralangan. Masalan, bizga aytaylik, shu 145 ming atrofida talabani qabul qiladigan bo'lsak, ulardan 27% grant, 32 ming atrofida. Bizga endi shu atrofda demak davlat mablag'lari rejalashtirilgan. Mandat kuni e'lon qilinganda kechikish bo'lib ketmaydimi? Ya'ni hammani qabul qilindi, qilinmadi deb 24-sentyabrda chiqadi deyishganmi mandatni? 24-sentyabrgacha deb aytdik. Chunki 17 kuni oxirgi testlarimiz o'tkaziladi. Shunga nisbatan aytgandik. Hozircha biz o'sha muddat ichida o'tkazishga ulgursak kerak. Demak, o'z vaqtida e'lon qilinadi. Harakat qilamiz. Abituriyentlar qanday bilib olishi mumkin? Chunki hozir yurtimizda epidemiologik vaziyat mana shu kirdi kirmadini borib o'qishga borib bilib keladimi yoki o'zi elektron tarzda bilish mumkinmi? Bizga ma'lum bo'lishicha mandat.dtm.uz sayti ishga tushirilishi kutilayotgan ekan. Ushbu saytning ishga tushishi qachon boshlanadi va qanday holatda ko'rib olishlari mumkin yakuniy javoblarni? Yakuniy natijalarni mana hozir 14-dan keyin hamma biladi. Hozir ham bilyapti o'zi. Faqat yo'nalishlar kesimidani ko'rgan yo'q. Lekin tanlovni demak hozir aytganimizdek 24-sentyabrgacha o'tkazsak, har bir yo'nalishga kirgan-kirmaganligini onlayn rejimda ko'radi. Chunki ro'yxatdan o'tkazishimiz onlayn bo'ldi. Xuddi shu holatda ular shaxsiy kabinetiga kirib,
kirgan kirmaganligi haqidagi ma'lumotga ega bo'lishadi. Marnoqa ijtimoiy tarmoqdan kelgan savolni o'qib eshittirmoqchiman. Barchamizga ma'lum, bu yil 5 ta oliy o'quv yurtini tanladik. Lekin meni balim to'plagan balim o'sha tanlagan ro'yxatlarim bo'yicha, oliy o'quv yurtlari bo'yicha 2-3 tasiga tushyapti. Menga erkin tanlash imkoniyati beriladimi degan bir savolni berdi. Ya'ni o'zim tanlay olamanmi oliy o'quv yurtida qaysinda o'qishni hal qila olamanmi deb. Vazirlar Mahkamasining 393 sonli qarori bor. Unda oliy ta'lim muassasalari yo'nalishlari ketma-ketligida tanlov o'tkaziladi. Demak, o'tgan yil ham bo'ldi bu. Birinchi oliy ta'lim muassasasi bo'yicha grantga yoki kontraktga qabul qilinsa, tavsiya etilsa, bali yetarli bo'lsa boshqa oliy ta'lim muassasalari tanlovda qatnashmaydi. Demak, qatnashmaydi. Demak, birinchisidan o'ta olmasa, ikkinchisida, demak, grant va kontrakt joylarida qatnashadi. Xuddi shunday 5-gacha boradi. Demak, bittasini ixtiyoriy yuqoridagi bittasiga, qaysidir bittasiga tavsiya etiladigan bo'lsa, keyingi oliy ta'lim muassasalari tanlovda ishtirok eta olmaydi. Demak, birinchi turganiga ilinsa, boshqasiga ishtirok eta olmaydi. Yuqoridagilar ustuvorlik belgilangan, yuqoridagilar. Tushunarli. Bilishimizcha sizda statistik ma'lumotlar bor, ya'ni har kuniga statistik ma'lumotlar yig'ib boriladi. Bunda abituriyentlar o'rtacha nechta savollarga javob topishyapti? Va maksimal balni qo'lga kiritganlar soni ko'pmi? Birinchi kunlarda, demak, shu ximiya biologiya bo'yicha bo'lganda ko'proq edi, 40-50 ta atrofida edi. Keyingi fanlarimiz bu texnik yo'nalishda matematika, fizika bo'lganda anchagina kamayib qoldi. Bugungi kunda, demak, ular soni 10-11 ta maksimal ball olayotganlar o'rtacha. Lekin agar 5 ballik tizim bo'yicha baholaydigan bo'lsak, jami abituriyentlarimizni 10% ga yaqini, 8-10% 55% dan yuqori olishyapti. Shu 10% sonlar bo'yicha aytadigan bo'lsak, bu 10 10000, 11000 atrofidagi abituriyent 55% dan yuqori balni qo'lga kiritayapti. Shuni hisobga olib, bu yil kirish imtihonlaridagi, demak, o'tish ballari ham osh ehtimoli bor. Rahmat barchangizga. Biz test sinovlarida kuzatilayotgan ayrim hodisalarni va vaziyatlarni ochdik xolos. Umid qilamizki, tegishli vazirlik va idoralar bu muammolarni tez orada bartaraf etishadi. Oliy ta'lim muassasalariga esa eng bilimlilar, kuchlilar, loyiqlar kirishini tilab qolamiz. Zero vatanni ilmi kuchli yoshlargina taraqqiyotga olib chiqa oladi. Yana yoshlar press klubida uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling. E'tibor uchun tashakkur, xayr, omon bo'ling.